4 o'g'lim bor edi deydi. Qiz bolani deydi, shunaqa ham yaxshi ko'raman deydi. Xudodan deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Yo, jicha nogironli qiz berdi deydi. O'smaydigan. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tirolmaydi, turolmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini men shunday qiz bolani mehrini dedi domla, shu narsada bildimki dedi, tishi chiqib qichish yasa, akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi siz ham qo'lingizni qurma qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam menikini tishlamaydi dedi. Keyin e'tibor qilman dedi, yig'lab turgan bo'lsa ham men kirib borsam yig'idan to'xtaydi dedi. Tili chiqqanda bildimki, ayasiga aytar ekan, aya dadamga aytib qo'ymayman, meni kasalimmandir. Kasalligimni dadam bilmasin-dir. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. Nima deb xafa bo'ladilar desa, meni qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman, aya. Hali tuzalaman, aya. Ro'molchalarini yuvib beraman, paypoqlarini yuvib beraman. Dedi xon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda aya ha, menga ham ovqat qilishni o'rgating dedi. O'tira olmaysiz, tura olmaysiz, yura olmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat qilib beraman. Og'riq dodalodod qilib turgan bo'lsa ham, ayasiga injiqlik qilayotgan bo'lsa ham, og'riqni qattig'idan chidolmay turgan bo'lsa ham, shunday kirsam o'zini sog'qa savoladi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi. Kirsam gaplashib to'ymasdim shu qizim bilan deydi. Qarang, to'ymasdim. Og'riq kuchayib ketdi-yu, doktorga olib borsak, reanimatsiyaga olib kirib ketishdi dedi. Obedlarda kiring deyishdi. Kirsam, doktorlar hayron qolyaptiki, baqir-chaqir og'riqqa chidalmay turuvdi. Og'riqqa chidalmay turuvdi. Siz kirishingiz bilan qarang, tuzalib olganga o'xshaysiz. Sizda nima bor desa, dadalik hurmati bor. Meni shunaqa hurmat qiladi bu qizim. Qiynalayotganini derazadan ko'rdim, chekkasidan qarab ko'rdim. Doktorga og'riq qoldiradigan ukol qilib qo'yaveringlar. Qarang, og'riq qoldiradigan ukol qilinglar. Qiynalayotganini ko'ryapsizlar. Og'rimasdan jon taslim qilsin. Men chidalmayapman desam, ukol qilamiz deyishsa, nima qilyapsizlar debdi. Desa shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa,